Nazarbek tumanni yaxshi ko'radigan okalar videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, yaxshiroq o'tirib olinglar. Sizlar uchun bitta zo'r xonadon topib qo'ydik. 475 sotixdan iborat bo'lgan aynan shu xonadonimizni bitta sizlarga обзор qilib bermoqchimiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Shunaqa videolar chiqqanda tezroq ulgurib qolinglar. Mahallani ko'chasini ko'rib turibsizlar, qop-qora asfalt bo'lyapti, tip-tiniq, juda ham chiroyli ko'cha ekan. Suv, свет, gaz, internet, akalar, hech qanaqa muammogarchilik ketdik. Asosiy eshigimizdan kirib kelganimizda hovlimizni ko'rib turibsizlar. Darvozaxona, bemalol ikkita mashina olib kirib qo'ysanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli holga olib kelib qo'yganlar. Ko'rib turganingizdek, tayyor xonadon. Kirish kerak, yashash kerak. Oyoq tagiga bitta брусчатка bilan travertin sepib borsanglar, juda ham chiroyli holat keladi. Hovlimizni ko'rib turibsizlar. Oldi qismiga uylari tushyapti, pastki qismiga esa огород lar bo'lib turibdi. Ko'rib turganingizdek, bir tekis qilib shu ag'darib chiroyli holatga olib kelib qo'yishgan, mevali daraxtlar ekib, uyimizni ichida mebel texnikalar bilan shuni tashlab ketamiz deyishyapti. Hozirgi paytda egalar bilan kelishgan holatda zo'rg'a sizlar uchun 135 ming dollar gaplashib qo'ydik. Arzonmi, qimmatmi? Kommentariy fikrlarni qoldirib ketinglar. Mabodo uyimiz qiziq bo'lib, kerak bo'ladigan bo'lsa, egalar nomerini qoldiramiz. Telefon qilib ulgurib qolinglar. Pastda podval ikkita xonaga bo'lingan qilib, чётко qilib uy tagiga tushyapti. Ketdi, uy ichiga kirib, uy ichini ko'rib chiqamiz. Asosiy eshigimizdan kirganimizda o'rta kattagina hovlimizni ko'rib turibsiz. Uyimizni katta, kenglik ahamiyat berib qo'yib, bitta like bosib qo'yishni unutmaysizlar. Eshigimizdan kirib kelishimiz bilan o'ng qo'limizga ayollarning sevimli xonasi bo'lgan oshxonamiz tushyapti. Ko'rib turganingizdek, oshxonani orqa tarafini ko'radigan bo'lsak, alohida bitta bolalar uchun, o'g'il bolalar chiroyli yotoqxona qilib qo'yilgan. Uyimizda nima ko'rib turgan bo'lsangiz, xuddi shunday holatda qolar ekan, faqat kiyim-kechak idishni ochib ketadi xolos. Yotoqxonani yon tarafida раздельный holatda санузел tushyapti. Hojatxonalar bu yoq tarafga, раковина bilan, bu yoq tarafini ko'radigan bo'lsak, alohida санузел ni yon tarafini ko'radigan bo'lsak, alohida bitta qizlar uchun chiroyli yotoqxona qilib qo'yilgan va eng oxirgi yotoqxonamiz aynan bu yoq yon tarafiga tushyapti. Ahamiyat berib qo'ysangiz bo'ladi. Kattaroq yotoqxonamiz bo'lyapti. Aytganimizdek, uyimizdan faqat kiyim-kechak idishni ochib ketadi. Uyimiz isitish sistemasi batareya hamda тёплый пол orqali bo'lyapti. Koridor bilan kattalar yotoqxonamizning ichida тёплый пол yo'q, faqat batareya orqali isitilyapti, lekin qolgan xonalarning ichida тёплый пол ham, qadrdonlar, mavjud. Mabodo uyimiz qiziq bo'lib, kerak bo'ladigan bo'lsa, egalar nomerini qoldiramiz. Telefon qilib ulgurib qolinglar.